Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida futbol olami kanali va biz davom etamiz. Biz esa boshlaymiz. Qaytgancha ushbu dastur keyinroq tarqalishi uchun videoga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa boshladik. Srechko Katanets ishtirokida matbuot anjumani bo'ladi. Bu haqda UEFA matbuot xizmati xabar bermoqda. Xabaringiz bor, 20-27 sentyabr kunlari O'zbekiston milliy terma jamoasi Koreya Respublikasida o'quv mashg'ulot yig'ini o'tkazadi. Ushbu yig'in davomida vakillarimiz 2022 yilgi jahon chempionati ishtirokchilari Kamerun va Costa Rica milliy terma jamoalari bilan o'rtoqlik uchrashuvlarida maydonga tushadi. Ushbu yig'in oldidan 19 sentyabr kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Srechko Katanets ishtirokida matbuot anjumani tashkil etiladi. Anjuman UEFA majlislar zalida soat 11:45 boshlanadi. Unda UEFA tomonidan akkreditatsiyadan o'tgan barcha ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishlari mumkin. Maharadze 5 yilga futboldan chetlatildi. 5 nafar shaxsdan iborat guruhning ishi fosh etildi. O'zbekiston ommaviy axborot vositalari orqali keng muhokamalarga sabab bo'lgan Lokomotiv PFK futbolchisi Kahi Maharadze va boshqalarning totalizator hamda kelishilgan o'yinlarda ishtirok etganligi holati yuzasidan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan tegishli tartibda tekshiruv o'tkazilib, etika qo'mitasida ko'rib chiqildi. Bu haqda UEFA xabar bermoqda. Aniqlanishicha, Lokomotiv PFK futbolchisi Kahi Maharadze, futbolchi Yevgeniy Kochnev, Gruziya fuqarolari GK va CM ismli shaxslar o'zaro til biriktirib, firibgarlik yo'li bilan boylik orttirish maqsadida xitoylik o'zini Jay deb tanishtirgan shaxsning ishonchiga kirib, totalizator kontorlari orqali Lokomotiv futbol klubining uchrashuvlarini Kahi Maharadze va futbolchilar bilan kelishgan holda o'zlari uchun qoniqarli natija bilan yakunlashga yolg'on va'da berib ishontirganlar. Xususan, shu yil 27 may kuni Navbahor Lokomotiv uchrashuvida 2-0 hisob qayd etilgan bo'lib, KM Xaradze, GK, CM va E Konchiflar mazkur o'yin uchun Jay ismli shaxsdan taxminan 30 ming AQSh dollari olib, o'zaro bo'lishib olganlar. Bundan tashqari, Lokomotivning OK, MK va Sogdiana futbol klublariga qarshi uchrashuvlariga yuqoridagi shaxslar tomonidan pul tikish masalasi muhokama qilingan bo'lsa-da, lekin bu amalga oshmagani aniqlangan. Shundan so'ng Lokomotiv mehmonda Nasafga qarshi uchrashuvda mag'lub bo'lishini taxmin qilib, KM Xaradze bu o'yinni yutqazib berishga jayini ishontirib, u tomondan totalizatorda pul tikishilishiga sababchi bo'lgan. Lokomotiv va Nasaf jamoalari o'rtasidagi uchrashuv 0-0 hisob bilan yakunlangandan so'ng, Jay o'zi tomondan yutqazilgan 100 ming AQSh dollarini Kahi Maharadze, CM, GK va Yevgeniy Konchiflardan talab qilgan. Rad javobi olgach, o'ch olish maqsadida ular haqidagi ma'lumotlarni UEFA va ommaviy axborot vositalarining elektron pochtalariga yuborgan. UEFA tomonidan tekshiruv boshlangach, Jay noqonuniy faoliyati natijasida o'z mamlakatining tegishli tashkilotlari tomonidan javobgarlikka tortilish mumkinligini anglab, yuqorida yuborgan ma'lumotlar noto'g'riligi, suratlarni o'zi yasaganligi haqida xabar yuborgan. Yuqoridagilarni o'rganib chiqish natijasida UEFA etika qo'mitasi yig'ilishining qaroriga ko'ra, Kahi Maharadze intizom kodeksining tegishli bandlari bo'yicha aybdor deb topilib, unga nisbatan futbol bilan bog'liq faoliyatning barcha turlaridan 5 yil muddatga chetlatilib, 100 million so'm miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Shuningdek, futbolchi Yevgeniy Kochnev ham intizom kodeksining tegishli bandlari bilan aybdor deb topilib, unga nisbatan futbol bilan bog'liq faoliyatning barcha turlaridan 3 yil muddatga chetlatilib, 30 million so'm miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Tekshiruv davomida Lokomotiv PFK'ning boshqa futbolchilari va murabbiylari totalizator hamda kelishilgan o'yinlarda ishtirok etmaganligi aniqlangan. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bizdan uzoqlashmang. Kahi Maharadze haqida o'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.